Hammaga assalomu alaykum do'stlar, kanalga xush kelibsizlar. Sizlar bilan Kamina amaki do'stlar. Hop. Nima ham deymiz do'stlar? Sal kayfiyat chatoqroq. Nima desa, video boshlanishidan oldin video olgan edim to'g'risi. Chiroyli poyga qilgandek, 3 ta mashinada poyga qilgandek, vachi zo'r narsa bo'lgan edi. Faqat bitta narsa pand berib qo'ydi. Sal mana asabim buzilib ketdi. Mayli, endi hamma narsa xudodan bo'lish kerak bo'lgan ekan, nasib qilmagan ekan, bo'lmadi shu narsa. Man ekranni zaps qilganimda, ya'ni o'yinni zaps qilishni bosib qo'yib, e'tibor bermanman. Monitorim 2 ta, ikkinchi monitori zaps qilib o'tirgan ekan. O'shani evaziga o'sha videolar olinmay qoldi. Juda zo'r kadrlar. Bugun endi mazza qilib poyga o'ynagan edik. Taralla qilgan edik, mayli, nasib qilmagan ekan, bu safarga qilamiz do'stlar. Hozir qiladigan narsamiz o'zi obizatsiyalama ham poyga ham shu narsani qilmoqchi. Bugun xudo xohlasa, hozir men klyukamni chiqarmaslikka qo'rqaman. Video boshlanishidan albatta, video boshlanishidan oldin shu video boshlandi bo'ldi-yu. Like bosib qo'yinglar albatta, kommentariyada fikringizni yozib qoldiringlar. Kanalga obuna bo'lmasangiz, albatta obuna bo'lib qo'yinglar do'stlar. Sizlarni bu bosqotgan laykinglar do'stlar, hech qanaqa pul ham, hech narsa, mehnat ham ketmaydi do'stlar. Bosib qo'ysanglar bizga motivatsiya bo'ladi. Mana shu narsa sal to'g'risi kayfiyatim buzildi-yu, mayli. Hamma narsa Allohdan, xafa bo'lmanglar. Bo'lmadi, bo'lmaslik kerak ekan, shu narsa bo'lmadi. Mana endi qiladigan ishimiz bugun xudo xohlasa sizlar bilan birga sovg'alar kuni bo'ladi bugun. Sovg'alar ochamiz xudo xohlasa. 7000 coinim bor. PR menejerimga yozgan edim, coin tashlab berish kerak. Uyam katta narsa tashlab bermay qo'ydi. Men bosh o'tgan safar ham aytdim sizlarga, men aktiv kam bo'lgani uchun, promokod kam bo'lgani uchun, ya'ni mana promokodim bilan terib kirib o'ynayotganlar kam bo'lgani uchun sal coinlarni berib qo'yishda kamaytirib qo'ydi qaydir miqdorda. Endi mana shunga boriga qilib turamiz. Так, nima qilamiz hozir? Appga kirar edi. Mana ayta man Navagardni podarki do'stlar. Men bilmagandim, faqat o'sha narsalarga ochadi desam, esimdan chiqib ketdi menam. Men bunaqa narsalarga ham olsa bo'ladi do'stlar, ochsa bo'ladi. Buni hozir keyinroq do'stlar, hozir biz qilamiz degan ishimiz hozir. Так, birinchi o'rinda. Так. Biz bilan birgalikda Discordda hozir ham family a'zolar turibdi. Adashmasam kim bor hozir bilmayman. Abror Gamburger bor edi, Jonior, Jahongir bor edi. Jahongir Mannonov bor edi. Ilhom bor edi. Так, Toy bor edi. Yana kim bordi? Stechkin bordi, Abu Bakr, Timur bordi o'qla. Biz bilan birgalikda mana shular hammaligi yordam berishgandi video olishda. Mana shunaqa balajeniya bo'lib qoldi. Так, tadirishmay ko'ringlar, men do'stlar, mana bu narsani almashtirib qo'ydim. Qaranglar do'stlar, qanday bo'lgan tushuntirib beraman sizlarga. Mana bu narsa, mana opishi 1183 tami, 1000 qanaqa edi. Mana shu narsani 1183 tani nechtadir qismi mana bu Novogodniy sharikdan qisqasi nechtadir bo'lgan edi, qaranglar, mana 5 ta turibdi-ku. Mana shuni bittasi mana bu konfetda 25 tasiga bitta anaqa berardi, o'yinchoq. Archani o'yinchoq. O'shani 25 ta mana bu 25 ta konfetaga bitta mana bunaqa o'yinchoq beryotgandi. A bu o'yinchoqni 5 tasiga mana bu yulduzchani beryotgandi. Endi do'stlar, mana shu narsani qiyinlashtirib qo'ydi. Ya'ni bitta mana bu archa mana bu o'yinchoqni olish uchun mana bu konfetadan 75 ta kerak bo'ladigan qilib qo'ydi endi. 75 ta konfeta bo'ladi, mana bu bitta o'yinchoq bo'ladi keyin do'stlar. Endi yana ham yetmagan ekan do'stlar, mana bu archani o'yinchog'ini 5 tasiga kattasini beryotgandi. Endi o'shani ham 10 ta qilib qo'ydimi? Stechkin? Da, 10 ta. Do'stlar, 10 ta qilib qo'ydim. Mana bunaqa 10 ta mana bunaqa archani o'yinchoq bo'lsa, yulduzchasi ya'ni. O'shanda mana bu katta podarkani bitta tekinga olsa bo'ladi, mana ko'rsataman sizlarga. Mana buni o'sha tekinga emas, endi bu ham mehnat orqasida bo'lardi. Temurga rahmat aytaman, bir marta Temur berdi menga 1000 tadan oshuv narsani tekinga. Endi do'stlar, qaranglar, mana bu maktab joyi bordi, institut joyi, mana shu yerda har kunga bittaga tekinga beryotgan ekan. O'sha narsani hozir sizlar bilan birga olib olamiz hozir bittan. Так, boshqa qayerda institut, mana bu yerda pastda edi. Mana shu yerda shuni olamiz do'stlar. Keyin hozir hammasini alishtira olamiz. Hozir keyin birdan kanal vestuchiga, ya'ni rinkka borib turib, mana bu o'yinchoqlarga evaziga, ya'ni anaqa narsa, voy, kimgadir tegib ketdi. O'shani alishtirib olamiz do'stlar, sovg'aga deb uni ham qo'shib qochamiz. Mana mana archada mana bu yerda FPS tushib ketsa kerak. Mana shu yerda mashina juda kammi? Yo, ochiqmi? Odam kam o'zi do'stlar, qani tushamiz. Kelo'zlar esnashib ketdi do'stlar, xayol bilan. Albatta, meni qo'llab-quvvatlamoqchi bo'lsanglar, billa qo'shilib o'ynamoqchi bo'lsanglar, masalan, takoy sal bekor vaqtingizda bo'lganda mazza qilib o'ynamoqchi bo'lsanglar, bemalol kirib turib, siz Majestic birinchi serverga kirib, chat yoqib slash promo kichkina harflarda amaki deb yozsanglar do'stlar, 20000 dollar shuncha o'rin bo'lgan edi, lekin 7 kunlik VIP beradi do'stlar. Mana bu yerga kelasizlar, mana bu archa kichkina institut yoni deyiladi bu xona. Shuni yana botasizlar, mana bizga bitta podarka beradi. Menda bu kichkina podarkachadan 2 ta bo'ldi, adashmasam, mana 2 ta bo'ldi do'stlar. 2 ta, mana bir-biriga qo'shib qo'yib olsak ekan.
Mana institutga anaqa qo'shib qo'yganmi? Anaqa interyer. Подарка oldingizmi institutdan borib? Ne oldim, kecha oldim, bugun ham oldim. Yo, interyer qo'shib qo'yganmi obyektga? Oldim borib. İşte interyer. Qachon qo'shgan buni? Ancha bo'ldi. Mana bu interyer qo'shib qo'ygan ekan, mana xabarim yo'q. Nimalar bo'libdi? Lekin FPS yiqiladi birdan usta bo'libdi. Resurs ko'p yeganda o'zi ko'p narsa ochib berish kerak, mayda chuyda narsalar ko'p, videolarda qiynaladi. Orkestr anaqalar bor ekanmi? Musiqa dirijor chiqsa bo'lar ekan, dirijormi nima derdi o'shani? Musiqani orkestr boshqaradigan. Mana bu yerda minbarda turib so'z nutq so'zlasa bo'lar ekan, do'stlar. Salom do'stlar. Qani bu tarafga o'tamiz. Bu tarafda nimalar bor ekan? Tak. Bu yerda takoy xona bor ekan, dars o'tadigan. Nima yozgan? C. Si, sei, italiano, pario, italiano. Nima degani bo'lsa, biladiganlar fransuzcha biladiganlar bo'lsa tarjima qilib qoldiringlar. Kommentariyada albatta. Mana bu yerda nimalar bor ekan? Hatto boshlig'ning onasi men edi. Boshlig'imiz direktor ya'ni. Bir etajmi? Ha, yo'q, ikki etaj shekilli. Jetajga chiqib ko'ramiz. Mana bu yerda ovqat yesa bo'lar ekan. U 3-chi etaj ham bor ekan. Kina degan xona, bots kvart bo'lsa kerak. Tak. Mana bu bor ekan, botta. Malxonaga kirib ko'ramiz. Voy, bot oshxonami? Oshqovoqla turibdi oshxonada. Oshqovoq. Nima bular oshqovoq bormi? Hamma joy oshqovoq. Mana bitta yana ispanol. Ispan xonasi ekan bu. Tak. Botta boshqa xona yo'q ekan, hamma joy rasvoq. Botta u yaponcha til nima bitta biladiganlar bo'lsa buni ham yozib qoldiringlar. Tarjimada nima yozilgan bo'lsa botta. Botta majestik uzun maqtab qo'ygan bo'lsa kerak. Tak, bu xonadan chiqamiz, ya'ni institut bo'lmaydi nima? RP nimadirlar qilsa bo'ladi. O, albatta Rossiya. Ruski yazik. Ruski yazichni xona ekan. Qani 3-chi etajda nimalar bor ekan? Kirib ko'rganmisizlar sizlar anaqaga? Institut ichiga? Mana bu xonada hech kim qolmadi bizani xonada Discordda. Hech kim javob bermayapti yoki deb ular nimadir qotib otishmaganmi, qatgadir ketib o'tirdi. Vot hojat ekan. Voy voy, munoga kirib ketdim. Ha, aka shu yerdamiz. Institutga kirib ko'rganmisiz? Ha. Ha, bu qirlan xona degan do'da bo'lib chiqamiz vot. 3-chi etajda faqat anaqami deyman, hojatxona. Hojatxona 3-chi etaj qilib qo'ygan, do'dorlar. Oo, o'tmaydi bu, bo'tdi, sud bo'ladi. Institut ichida sudga balo bormi? Bu yana qanday bu matematika xona shekilli. Har do'stni maza qilib o'qiydiganlar, o'qishdagilar ko'pchiligi o'zining institutdagilar hammaga kanikul bo'ldi. Ya'ni qishki ta'til, bayram oldi. Kayfiyatlar qanaqa yozib qoldiringlar bayram kayfiyati. Albatta kommentariyada kutib qolaman, javob qaytarishga harakat qilaman. Ko'p oxirida mana shu yil oxiri bo'lgani uchun do'stlar, mazgina ishlar ko'payib ketdi. Shuning uchun men ham ko'p kommentariyaga e'tibor qila olmayapman. Imkon topganda yincha iloji bo'lsa harakat qilaman, lekin javob qaytarishga. Tak. Ochamiz. Endi do'stlar, sizlar bilan qizaloq. Biz do'stlar endi anaqaga yo'l olamiz, ya'ni kanal disputchiga ringga borib turib. Hozir mana bu voy, ay, urilib bo'ldi. Moshinaning ichidagi taqqar qo'llarni ashqaldashib sovg'aga alishtiramiz hozir. Bitta kusuliki bitta ekinga anaqa ololmas ekanman, katta sovg'a ololmas ekanman. Yuzbus, ya'ni Greenlandiya yetmayapti o'zi. Mushni klubi. Lekin. Amaki event yozing, event yozing. Nima bo'ladi u? Yozing, yozing tez. Chatni ochish kerak, chatni yopib qo'ydim. Nima, slash eventmi? Aha. Tez, tez. Yozdim. Nelzav transport e. Chuyinda tezroq yozing. Ha, yozdim. Qoraga aylantiring tez kiyim. Nimaga qiling? Qora qiling kiyimingizni. A bu sira birinchi aytmaysiz, man qora kiyim anaqadi mani Jahongir moshinani ichida edi. Alo. Qani qayerga, qayerga boray? Mana bu yerdaman. Yaza bu mashina edi, Moskva. Birinchi aytmaydimi, slash event desangiz, man nima dedim? Mana do'stlik videoni ichida mana aka.
Degan shu yuribdi mana do'stlar qaraylik. Men Musaro Abdumasko aralasdim-ku, qarochi. Voy voy voy, baqirmagan, baqirmagan. Xudo xayringni bersin, ular. Tak. Etroq. Hozir bitta bilan og'zini patetirmasdan do'stlar, hozir karam shuribdi hozir. Tak. Bularni pasetirib qo'yamiz ovozini. Discordga kirish shart emasmi? Nima nima event bo'ldi? Voy, FPS tushib ketganini. Kimga o'tirsam, ey? O'chirib qo'ydimi deyman mashinani. Bo'tda любойni otish kerak. Aruja yo'q. Yo'q arujangiz ham. Arujam bor-bor aytgancha, bor-bor aytgancha. Men arujasi ko'rsatdim-ku. Ha, event yoz deganingiz, men qayerdan bilaman, RM manaqasi bor. Menga bo'lmasa ayting, menda 2 ta arujam olganman ortiqcha. Bordi, u o'qiganda, lekin vashi o'qigan. Qanaqa arujam? Voy, FPS tushib ketganini. Anaqa oddiy avtomatmi deyman, hozir aytaman, arujam patroni qanaqaligini. Bizonda, qarochi, pubdagi bizonni bilasanmi, mana shunaqa. 45 ATP ekan, 45 ATP. A, bo'ldi, kela, menda 3 pochka bor. Qanaqada tanaqa? Istamam. Mandi menda bitta aruja bor, menda bitta aruja bor. Lichni. Mana Timur beraman senga. Aruja bor. O'q kerak endi. Tushunman, mashina yetmayaptimi hozir? Mashinada joy yo'q, mana do'stlar, mana keyin hozir aruja talashtirishguncha mashinada joy qolmadi. Bagaj ochsa bo'lmasa. Tushirib berat mashina. Ha, yo'q-e. Ana qatta. Ana vesh qoldi bu. Mujiki, my mchim, vy chto, vy peshkom nas dogonyayte, vy chto, allo, skorokhody? Ну вот и да. Утро вот это машина. Хайда, ФПС, я он пит вот это вот. Ру. Ну что, Саня, еще одну машину сделал, пожалуйста. Еще одну машину сделай. Я машина на учреб поиграем, дай мне было. Пожалуйста, машина. Какую? Такую же, Тайкан еще не спал. А, Маза, любую машину я хочу эту. Охлая машина. Ну, сыграем, я не знаю, вот что мне охтерман, да, мне не дохоз, включение бухал, кораем, зевен тени. Сорок, что-то, альки, срок, кодрам, зенки. Заспавни любой Тайкан. Do'sta mana yana uydaman, ko'rdinglar hozir nima bo'lib ketganini. O'tdim, event deb yozdim, Jahongir gapga kirib. Trafik o'tdim, to'g'risini otishni yoqtirmayman, bilasizlar. Otda yana kutib o'tdi, voq cho'ldi, pit to'g'risi yurdi mashinada. Qachon boshlanadi u karam ko'rvadi, bilmadim, do'stlar, kuni cho'ng'oq, ko'zmasligi uchun. Bo'ladigan ishni ko'ramiz deb, videoni mana yana qaytadan to'xtatib qo'ygan joyimni bildirib, ya'ni qiladigan ishimiz hozir Vesputchiga boramiz. Soat qaraylik, o'yin vaqti bilan Rossiyan vaqti bilan 9:30. Soat 11:30 bu hayotda. Do'stlar, bitta narsani uzr so'rayman sizlardan. Yil oxiri to'g'risi narsalar video yaxshilanib ko'payish o'rniga saat mana hozir bu video chiqadi, ko'rasizlar. Kamroq bo'lib qolishi mumkin. Kimdir insofli bo'lishi mumkin. To'g'ri uchun narsalar. Masalan, yana bir marta qaytarib aytaman. Iloji yo'q. Finans bu tarafdan, Majestic'dan pul olgan uchun iloji yo'q, majburman video qo'yaman. Videom lekin jaz zerikarli bo'layotgani yo'q. Qarmang, nima, o'zim ham qiziqib ketganman. Hozir sovuq o'tishga. Mana ketyapman, hozir bilasizlar, bagajda turibdi. Mana aka, Grenlandiyaning yulduzchalar. Yulduzchalarga hozir tekin yana sovg'a olamiz dedi. O'zimda turgan 7000 coin. 7000 Majestic coinga yana sovg'alar to'planamiz bo'lsa. Bu sovg'alarni ochamiz. O'shalar ko'ramiz. Ana ichida nima chiqadi? Balkim omad tushib turib, zo'r narsa chiqib qoladi balki. Endi omad ko'ramiz. Hamda yo'lda yurguchlar. Mashinani oldiga o'tiramiz. Bu saroyim yo'q, qizil. Qizilda yuraymiz. Tosh. Ketamiz, ketamiz. Mana bu yerga kelib qoldim. Qadgina qoldi o'zi. Mana yerda bo'lish kerak, adashma. Tak. Mana. Barahlo hamma joy uyqu. Kech bo'lsa ham, tak. Bagaj yopib qo'yamiz. Mana mashinadan ichidan urib kirib keldim mana. Так, menga kerakli narsa hozir mana buni olaman, xaridni qarshi balkim kerak bo'lib qolishi mumkin. Grenlandiyani olaman, ya'ni yulduzcha. Buni evaziga hozir bizda birla sovg'a olamiz. Voy, qulib. Ketish kerak, mana sovg'a do'stlar, mana shuni kirib, mana bu Galatasaroyni o'chirib qo'ymasam, hozir bular og'zidan har xil gap chiqadi. Qarang, bayram kuni bo'lardi, kechqurun. Chiroyli yongan archa.
Yine yine gidelim abi. Yine hadi. Padam. Kuyuyla yine ye. Tamam yine geçelim. Amme. Nagrada bosamız dostlar. Хорошо deyimiz. Thank you. Tamam bu sovganı alış üçün. Обменят. У вас нет нужных предметов. Йох, кемда отмабыз. Средний подарок бос көрәбез. Амен. У алмашты дус, алмашты. Менде уже юлдыз чекмәйт, адаш хамайдаш белсәм белмәсәм. А, средний подарок. Вана средний подарок дип көрә. Менде битте юлдыз чек алды. Битте юлдыз чек алды. Менә без арҗаны уенчы булды. Җене күп сөкенәделәр хәзер. Обмен награда дигәнбез. Хорошо. Так. Mana bu o'yinchoqning evaziga Greenlandiya almashtirib ko'ramiz. Yo'q, yulduzcha bermaydi do'stlar. Bizda ya'ni shar kam. Kombinat qilib ko'ramiz. U do'stlar mana ki, bitta yulduzchaga malenkiya berdi mana. Kichkina sovg'acha qoldi, bu bitta bo'ldi. O'rtachasi bor. Bo'ldi, bo'ldi, o'rtadan ketaylik. O'yilaman chiqib ketay tinchgina. Qaranglar, qanaqa chiroyli. O'rtadan ketmasa do'stlar mana tekstura yo'q bu. O'ti iloji yo'q. Odam vashe bo'l. Tak. Машина. Очамыз. Хатта очамыз соған. Үйімізді сенгеді бар очамызды. Бұл сенгеді. Пинчікіні. Бүшетті ешкен қазал бермейді. Үй үйчіге кіру отырып. Очамызды үшетті қалған. Албатты сілеген қызу дұрын ма? Йоқтым, юм видео. Албатты йоқ. Жолып қолды білі. Паддерш кәдіңіз ама. Күтін алады сізді ама. Бұл тұрып қорысы ел лоқыл ko'chada bozor uchar deganda uyda ro'zg'or o'sha narsalar bilan ulgurish qiyin bo'lyapti ozgina mana hozir mana shu videoga ham kamida 3 soat vaqtim ketyapti boyatdan man sizlarga 1 soat 1.5 soat ketgan vaqtim havoga uchib ketdi shunchaki aytganimda nasib qilmagan ekan shu narsa zo'r chotki poyga bo'lgan edi bu video yozilmayapti ikkinchi eklanga yozilgan bitta narsa Shadow of Player jinni sutib qoldi manga nimagadir bunaqa narsa o'yin qilmayapti to'g'risi borgan sari Shadow of Playerdan ko'nib qolyapti ya'ni Nvidia'ni o'zini video zabt qiladigan programmasi bor Shadow of Player deyiladi o'sha o'sha boyagi video kartam o'ziniki ну video kartam umuman qiynamaydi nagruzka qilmaydi zo'r video olib beradi ну manda sal kelishmaydi mana shu joyda nima qo'l keladi bilasizlarmi ikkita ekranku manda man OBSda yozib olib turib sekin urib OBSda yozsam bemalol ko'rib turaman ikkinchi ekranda qanaqa ketyapti zar ovoz yozilmayapti boshqa narsa ko'rmay o'tiraman ну OBS ishlataman desam mana bu detallarni og'ir o'yinlarni yozolmayman chunki kompyuterim aql yetmaydi xudoxohlasa hali kuchaytirib olsa bemalol bo'ladi keyin odam qo'rqmasdan videolarni zabs qiladi bu birinchisi mana do'stlar biladi ovoz yozilmay qoladi manda yana nimadir bo'ladi muammo endi bo'ladi bu narsa priparkovat mashinani chiqib qirizoramiz deb uyga kirib olamiz sovuq havo ko'cha keyin mana do'stlar mana video olaman bugun cheslo hop sana ya'ni так 26-chi cheslo ko'p joyda hamma joyda viloyatda qor yog'di zo'r bo'ldi lekin bayramona shukur qanaqadir odam qisligini his qildi do'stlar так hozir birinchi qiladigan narsamiz fga kiramiz do'stlar donatga o'tamiz novogodniya podarka o'zi большой подарок nechta berarkan bitta olamiz ikkita uchta to'rtta to'rtta kam beshta managa do'stlar vas net inventarda joy yo'q inventarda joy yo'q mana bu gambucher mana bilan xaladelikka o'tirib turamiz hozir так положить buni ham qo'yamiz bu xolodilnik do'stlar mana uylarni ichida payrpa xolodilnik qo'yib qo'ygan ya'ni narsalar aynib qolmasligi uchun chunki aynigan narsani yesa mana personajni mazasi qochadi так buni o'qiganingiz bilan hozir bizlarda joy bo'shamaydi biz mana bunaqa qilishimiz kerak hozir mana bunaqa qilib turib joyi ekan ham qilamiz так manimcha yetadi joy endi donatga kiramiz yana новогодние подарки yana bitta olamiz 1000 kredit qoldi bizada 600 ekan bu srednidan bitta olamiz do'stlar hammasiga ochib olamiz 300 ekan bitta mana bunda olamiz do'stlar ko'rib turganinglarda koyin qolmadi do'stlar endi manga piano menejer tashlab beradi bugun kechqurun yo kechqurun deganda menda ularda soat 9 bo'lsa 11 12 soat 1larda tashlaydi ular mana shunaqa qilib tashlaydi do'stlar endi bismillah deb qani bu sovg'a ham palakat intiliga bermaydi bitta bosganda bittada ochiboradi bu mayli так bismilloh deb mana kichkinadan ochishni boshlaymiz kichkinachalardan do'stlar qani omad tilab turinglar ispoldeb qani ko'ramiz 200 coin do'stlar kichkinachadan 200 coin tushdi lekin mana buni qaranglar mana bu такой nima deymiz nima deyilardi
orqa fon deylik, mayli, orqa fon juda chiroyli. Odamni bir baxtidilni ochadigan, takoy appetitni deydi-ku, mashinaga narsa qilib qo'ygan ekan. Tak, yana bitta ochamiz qani. Ohoho, kak, qizilsiz qanday do'stlar? Qizilsiz iloji yo'q. Tak. Menimcha nimani evaziga hozir ovoz chiqmayapti. Tak, o'zi davom etamiz. Yana bitta kichkina jon ochamiz. 2000 qizilcha tushib qoldi, endi ko'ramiz. Yana bitta qizil 2200. Qizilsiz qanday? Mana sal qo'shiq bo'lish kerak. Adashmasam, nimadir o'chirib qo'yganimni evaziga menda muzikasi eshitilmayapti. Ambient muzika degan narsasi bordi. Zvukis aksessuar. Adashmasam, mana shu narsani o'chirib qo'yganim uchun ovoz chiqmayapti. Bilmadim, yana ham. Yana bitta kichkina jihozni ochib ko'ramiz. Tren qilish kerak edi. 3900 bo'lsa. Bitta zo'r chiqdi, kichkina janan, do'stlar, gap yo'q. 200 qo'yib berdi. Shu kichkina janan 300 ga olgan edi lekin. Tak, o'rtanchasini ochib ko'ramiz, do'stlar. Endi o'rtanchasini. Bismillahir rohmanir rohim. Qani. 24000 chiqdi. 24000. Hech qanaqa zo'r yo'q, yili menda eshitilmayapti, bilmadim, o'chirib qo'yganman nimalar, do'stlar. Yana bitta sredni ochib ko'ramiz. Voy, qizil chiqdi 11900. Gap yo'q. Shuncha qo'yinga. Tak, buni pastga olib tushamiz. Xo'p. Yo'q, qo'yamiz do'stlar. Общий 5 ta bor ekan, общий do'stlar. Nima deylasizlar? Nima deylasizlar? Qanday narsa chiqadi ichidan? Bismillahir rohmanir rohim. Qani sovg'alar bu baribir. Voy, do'stlar, voy. Do'stlar. Meni Mashallah, do'stlar. Nereyalli borib. Do'stlar, просто вообще bilib, men emotsiyalarni tasavvur qila olmayapman hozir sizlar bir vaqtda. Men ishonmagan edim, ishoninglar. Beyizdagi ham aytgan edilar, u faqat anaqalarda katta-katta youtuberlar ularda nol anaqaga o'tadi deb ularda chiqadi degan edilar, lekin do'stlar mana ko'ringlar. Do'stlar, xudodan tola ol qilim desa ish narsa emas. Bu o'yinni bo'ladimi, ichida bo'ladimi, qayerda bo'lishidan qat'iy nazar, mana do'stlar omad kelib boqdi. 7000 coinga olgan narsamni o'zi 5000 ga qaytib keldi do'stlar. 5000 ga qaytib. Buni lekin atlajet qilib turamiz do'stlar. O'ylab ko'ramiz, balki buni pulga qimmatroqga sotsa bo'lar. Buni o'ylab ko'ramiz. Atlajet qilib qo'yamiz do'stlar. Do'stlar, vashcha nereal lekin do'stlar, qani ko'ramiz. Do'stlar, managa hozir o'sha nima deydi, ochgandan keyin ozgina ishim chiqib qoldi, chiqib turib ko'rdinglar, o'zingizlar ko'rganlaringizdek Aston Martin Vanquish chiqdi. Birdan kirib beyzdagi aytdim, o'rganchilimni ulashdim beyzdagi. Hozir do'stlar qiladigan ishimiz hozir buni tashqariga chiqamizda beyzdagi ko'rdingiz. Do'stlar, men hozir mashinani 5000 coinga ham sotmoqchi emasman i anaqa ham qilmoqchi emasman. Nima deydi, ya'ni kim mashinasi botda turibdi. Semiyaga qo'shmoqchiman do'stlar, sababi semiyada tez yuradigan mashina juda kam. Men boshida do'stlar, men agar bularga Vito Sprinter kerak emasligini bilganimda edim, men olmas edim mana bu ikkita mashinani do'stlar. Mana Vito bilan Sprinter do'stlar, mana shular ham 7.5 ming ham shunaqami, qanaqa edi? Hech biri yo'q mana. Mana do'stlar, hozir bittasi 7.5 ming shunaqa. Mana ko'rdingizmi, mana 8000 Sprinter 8000 coin ekan do'stlar. V-class, ya'ni Vito 6000. 14000 coin nedashda yotibdi, hech kim foydalanmayapti. Mashinani endi kamdan-kam hamda haydamasa, atak mashinada yotibdi. Men undan ko'ra tezroq yuradigan mashina, hozir bularga ko'proq tezroq yuradigan mashina kerak bo'ldi do'stlar. Hozir qiladigan narsamiz endi shuna bo'ladi. O'zim ham ichim qizdi, no pushni senasini bila olmaymiz mashinani. Hozir mana mashinada kimdir yurgan, voy ustimga tushdimi deyman o'zi ham. Mana joy kichkina do'stlar, ko'rasizlar, mana mashina joy kichkinaligini evaziga mashinani sig'dirib bo'lmayapti. Kimdir sprinterni yana shopga qo'yib ketgan yetmaganiga. Eshik tagida mashina qoldirmanglar, iltimos sizlarga. Men qanaqa olaman buni endi? Buni ketayotgan joyga qarang, dog'dirib o'tirib olgan joyga ko'rdinglarmi? O'tirdi endi hozir. Sprinter orqasiga o'tirib oldi. Men admin yozish kerak men. Men o'tirdim. Qaysi mashinaga o'tirdim men hozir? Lekin Lexus ichiga o'tirmadimmi hozir? O'tirdim do'stlar, qanaqadir o'tirdim. Chiq, yaxshi chiqdi. Tak, benzin 20 litr yetadi. Hozir Meriyan yo'ldagi avtosalonga haydaymiz do'stlar. Qiziq ketmoqman, ani ish qadashmadim. Hozir junior, ya'ni Jahongir aytdi, sliv sena, ya'ni Goske sliv qilaman desa 2 million olib ketar ekan. Narxi shunaqa desin junior? 2 million. Da, 2 million olmish kim yemi?
Manda bir kurasınlar dostum ama ben o gençler metin mesela bir uz kampın okuyun yokken gitme kendi ama o Discord 720-60 ve pek ikra yok bu yamla. Siz hem yok siz yok siz hem o siz o çok ama yapsız ne? Olmam maşinanın arasını kurum mu? Video vabşi kısa oldu kaldı ben kursum yok çünkü ben böyle gibi istek maşine payı organize video zapsı mı yok oldu bir istek bilas mı? Vay? Endi uchirib turing o'tdi u. Nimaga yoq qo'ydingiz bu? Ay, yo bo'ldi, turursin. Van qo'yish mana do'stlar, mana shu mashina tushdi menga. 2700 lira menga chiqdi bu joy. O'zining narxi 2700 lira turibdi. Ah, nima qilay? 2062 ming anonda ekan. Yo'qmi? Ha, 2062 ming. Uni xizmat prezentatsiya qilmas ekan-da, siz aytdingiz. Shuncha. Do'stlar, unaqada men sizlarda kommentda kutaman. Bu mashinaga tegmay turaman. Bu mashina Doğmaşım, kredimetti içide turadı. Dostum, hemen kütaman yazıp kaldırıyla, parayla. Sizler ikide variant etmem, yani plus yok ki minus olsa sizler. Dostum, plus yaz geldi, plus yaz geldi. Kaç plus yaz geldi, kub bosa. Maşinanı hap olama, semeye koşup koyun. Minus yaz geldi. Maşinanı 5000 koyunca uçuramam de, 5000 koyunca uçurup durup, yanamam bundan açamam dostum. Masada da kamentte kutup olama, abizatıyla çatta yemez, kamentte. Ben böyle sizler premiere koyman chat açıp oturadı. Chatta yemez. Kamentte. Kamentte yazıp kaldırasıda dostlar. Kamentte. Bana videonun pasada kamentte yine joy buradı. Maşı joyda. Plus yok ki minus yazıp kaldırasıda dostlar. Plus yazıp kaldır geldi. Boynaki de SMG'ye koşup koyamam maşinen. Minus yaz geldi. Maşinen 5000 koyun gibi uçuramam de. Yani uşa bana soğuk açık hareket alamak oldu. Bana çünkü değil dediğim gibi yüklerim. Yani karoçı SMG'ye yani yüge yüketip durup hocam dostlar. Bizi karoçı şuna kadar her zaman dedim karoçı hayalımda uyladım de. Hayalımda ama tüpüyorum hayatta boşuna. Dostlar da tınç yine dedim de. Yüzde bu hocam. Yüzde tınç boğuladı. Hiç kim halal vermeye dedim de. Ki onman da maydara ben hocam. Hiç narsa düşmedi. Bittası da fakat normal 200 koyum düştü. O kendi normal cünası düşmedi bana. Fredni malinkiyle. Ne oluyken boya gidi. Bittası da düşüyor dedi. Ben koy. Endi yana uy kanalda bo'lgan qurt sovg'ani ochamiz. Qanaqa sovg'a? Bitta. Tada qotdi mana sprinter yana ko'zga tirsaydi turibdi. Tak, prepa. Fantom, ko'ramiz qani nima tushsa ham endi tushib berdi. No, lekin sovg'a berar ekan do'stlar. Sizlarga donat qilib olinglar demayman bu narsani. No, mana bu eventlarni bajarib turib, o'zingizlar yig'ib turib qilsanglar bo'ladi lekin. Qani ketdik, bismillahirrohmanirrohim. Meni bosamiz. Emini qo'shig'ini qanaqa yoqsin bo'ladi hozirdan buni. Taqarat qo'rqilish uchun. Hamma musiqa, hamma do'stlarni yoqdi. F2ni bosing, F2ni. Tak, F2ni bosamiz. Bu ovoz bu yaxshi bor, taqarat qo'rqilish. Sarpasroq tushdi. Mana hammasi yo'q. O'chirib qo'y, suv tepadagina. Qaysini? Mana zvukida. Zvuki? Pastga tushdi. Nima bo'lamiz? Hammasi yo'qmi, voy? Hammasi yo'qmi? Shundan deysizmi? Ey, shukr. Ko'ramiz mana do'stlar, Jahongirda gap yo'q. Endi chiqing, X ni bosing. Aha. Esketni bosing. Hop. Nastroyk. Buni lekin aloqasi yo'q lekin. Audio ni bosing. Yo, buni ham shuna qora. O, do'shani katta ko'paytirib qo'y, azgina. Voy, yo'q, undan. Yo'q, endi buni aloqasi yo'q do'stlar. No, lekin boynakilarning foydasi tegish kerak edi lekin. Yo'q, menda o'sha qalbim 0 turadi, lekin do'sh chiqadi. Eshitmaydi. Qarang do'stlar, bismillahirrohmanirrohim, 4 tani bittadan boshlaymiz yana. Ket. O ana çıktı takarlar. Oo, burası 5000. Mana shunaqa ovoz chiqmadi deb o'yla, lekin do'stlar mana. Hech normal emas. Haydo, nima farqi bor bizdagi qizil ham tushib mumkin-ku. 12000 tushdi bu. Yo'q, kam bu, ko'proq. Mana bu, lekin bizdagi mana bu narsaga 5 ketdim, lekin atrofdagi vabshe chiroyli. Zavrat TV deydi, boshqa nima qilish mumkin yana. Bo'ladi do'stlar, yomon emas. Berdi zato, yana 3ta bor bizda. Mashina. Ana bismillahirrohmanirrohim. Mana shu yomon emas. Gel gel gel. İkide kaldı o silahkarı. Bismillahirrahmanirrahim. Ne var maşin? Gel bir 300 lira. Ne var bu? Vay ne varız koy. Dostlar gördüğü lan maşin. Ne var tola oğazı kaboş geçirken de. Dostlar okur gitsin. Nur ne madar tuşa dedi oylamayım ha. Legen kulu boğdu ne var bu gendi ya. Bana.
Yomon emas bo'lsa. Normalni mana PR menejer tashlab beradi deb o'yladim, tashlab berganda, lekin o'zim yo'q. Yana ochib yubormoqchi edim, no PR menejer. Boynagida aytganimdek, soat hal 10:30 bo'ldi ularda, ular soat 1 da, 2 da kirib turib tashlaydi. Mana shu narsa uchun do'stlar, men albatta o'ylamay sizlarga video yo'qdi. Sizlarga boy aytganimdek, hozir mana bu Vanquish masala tilana qo'yiladi bo'ladi, ya'ni obunachidan qo'yiladi. Yana qaytaraman do'stlar. Plus qo'yganlar, men bu mashinani olib qolaman deb semiyaga FT qilib qo'shib qo'yaman. Minus yozganlar do'stlar, mana buni prodat qilaman 5000 coinga deb, yana sovuq olib turib ochaman. Albatta do'stlar, sizlarda kommentda kutib qolaman. E'tiboringiz uchun rahmat. Video yoqqan bo'lsa, yana uzr so'rayman, video majlisdan ko'payib ketgan uchun boshida tushuntirib o'tdim do'stlar. E'tiboringiz uchun rahmat. Sizlar bilan amaki bo'ldi va YouTube family a'zolari do'stlar. Keyingi videoda ko'rishguncha.